Keyin aytdim senga, shogirdlikka olma, foydasi yo'q. Ana uni qara, uni uxlashini qara, sassiqday uxlaydi, qo'ttag'i chiqsa. Baqirma, baqirma, jo'jachani uyg'otib yuborma. Menga suvni olib ber, Sayfijon. Men o'zim bilaman buni nima qilishni. Ну-ка, рота, подъем! Menga kelding, ustozjon, meni shogirdlikka oling deb ko'timni yalagiday bo'lding. Lekin bu yoqda uxlayotibsan, men senga задание berdim. G'ishtlar toshib deb. Muncha ish qildim kaday. Kibi, nima ishni qilding? Ish qil. Sayfijon, давай. Raisbonni chaqir, milisani chaqir, protokol qilaylik. Uyda pul yo'qolayotgani sababini men bildim. Mana shu giniyda pul yo'qolgan. Всё, postorimni yo'q qilaman. Gaday. Militsiya. Gaday, hali sen menga zo'r bo'lasan, qarab tur. Qayerdan? Aytdim senga, chaqirmaylik, parod qiladi, xo'ttag'am tursa gazimizni beradi. Tag'i chiqmasin, mana endi ужин cha boshlanmas, hamma joyda порядок qilaylik.